Umidlari uzilgan va ishlash imkoniyatlari cheklangan ba'zi ayollar qo'l san'atini rivojlantirishga bel bog'lashdi. Ular ko'pincha qolin, gilam, tikuvchilik, zardo'zlik, turli qo'l san'ati bilan shug'ullanib kelmoqdilar. Shu sizlarga, shu marketga kelibmiz. Ish qiyinchiligimiz yo'q, yaxshi deb ro'g'ronmiz. Avval xudo yo'lmaga shu marketga bo'lgandan beri bizlar mana bu ishlandik-a, biz hayotli qilamiz, boshqa ishlar bo'lsa, har ish bo'lsa bizlar qilolamiz, marketlarga yeboramiz va tamom bozorga naqal keladi, yaxshi do'stlarini tuzatib beramiz. Bizani shunchaki bor bir shogirdlarimiz, bir bizlardan bir himoya tilaydiki, shu bizlar bir narsani o'rgatsak yo biron ko'mak qilsak, ammo uncha ko'mak ham qilolmaymiz. Qo'l san'atini o'rganish maktab va bilim yurt bora olmayotgan to'rt devor ichida qolgan qizlar uchun bir imkoniyat. Talabalar keldi, pantullar bog'lardi. Biz vaqtida maktabdan forig bo'ldik, bizga hech ish yo'q edik, biz qilsak. Bora keldi, bular shirkatlari bor ekan, bizni ishga oldilar. Tashakkur Fosbuladan qilamiz, bizga zamini ko'rdi, masoyat qildilar. Bu ayollar ish bilan ta'minlanganlar va aynan bu holat iqtisodiy mustaqilliklariga jiddiy yordam bermoqda. Bizlar sanoiy distimiz bor. Mana hayotliklarimiz bor. To'p tika olamiz. Bizlar bozorlarga sotamiz, ma'lum mushtariylar keladi, undan ulusvorliklarga iltabiz. Shukr, bizlar xeyli xursand bu ishlarimizdan. Xeyli xursandmiz, nomi xudo ishlarimiz yaxshi, mushtariylarimiz ham bor. Bizlar avval uyga o'tirar edik, olib shukur keldik bu marketga, do'kon oldik, xeyli homilalarimizni ham himoya qila olamiz. Ishlarimizdan ko'p rozi bizlar. Ayollar mahalliy va xorijiy muassasalarda ishlay olmasalar ham qo'l san'ati orqali kelajakka umid bilan qarashadi. Pechda qulay, ish qulay, mayda g'allalarni non to'ldiring. An'anaviy qo'l sanoatida ishlayotgan tashabbuskor ayollarning harakatlarini Taliban to'xtatmagan. O'tgan yili ayollar uchun eng katta zararlardan biri Taliban go'zallik salonlarini yopib qo'ygani bo'lib, natijada 10 minglab ayollar ish joylarini yo'qotgandilar.